Xalq bilan ochiq muloqotda bo'lish, og'irini yengil, mushkulini oson qilish aholining davlatga, ertangi kunga ishonchini yanada mustahkamlaydi. Shu ma'noda yurtimizda barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim vujudga keldi. Buni joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullarda ham ko'rish mumkin. Mavzuni muxbirimiz viloyat hokimi Ulug'bek Qosimovning aholi muammolarini o'rganish, murojaatlarini tinglash maqsadida Termiz shahridagi San'at saroyida aholi bilan o'tkazgan uchrashuvi misolida davom ettiradi. Viloyat hokimining aholi muammolarini o'rganish, ularning murojaatlarini tinglash maqsadidagi navbatdagi qabuli Termiz shahridagi San'at saroyida tashkil etildi. Unda 800 nafardan ortiq fuqaro turli xildagi muammolari bilan qabul ishtirokchilari bo'lishdi. Har bir murojaatchining dardi viloyat hokimi va sektor rahbarlari, boshqarma boshliqlari, korxona va tashkilotlardan mas'ullar tomonidan o'rganib chiqildi. Qabul jarayonida uy-joyga ehtiyoj, gaz va elektr energiya, moddiy va tibbiy yordam, ishga joylashish, yo'l qurilishi, uy ta'mirlash kabi masalalar asosiy muammolar sifatida ko'tarildi. Tashkil etilgan qabul davomida Termiz shahrida istiqomat qiluvchi, ayni vaqtda ishsiz bo'lgan, qaramog'ida bir nafar farzandi bor yolg'iz ona Gulmira To'xtamishova o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashadigan bo'ldi. Qo'rg'on mahallasida istiqomat qilaman. Men ish masalalari bo'yicha kelgan edim. Viloyat hokimining o'zlari masalan bo'yicha mana topshiriq berishdi. Javobdan qoniqdim. Natijalarini kutib qolaman. Primqulova Gulsanamning farzandini betobligi sabab tibbiy muolajaga yordam so'rab qilgan murojaati ham ijobiy hal qilindi. Viloyat xalqini qabuliga farzandim bo'yicha kelgandim, sog'lig'i bo'yicha davolatishim kerak, lechenelar olishim kerak edi. Bil churas tashxis qo'yilgan. Shu mablag'dan qiynalayotganim uchun farzandimni ko'rsatib davolata olmayotgandim. Viloyat shifokorlarga ham shu yerda topshiriq berildi. Shu yerda o'zida hal bo'ladigan bo'ldi ishlarim. Qabul davomida Termiz shahridagi Majnuntol mahallasi fuqarolari tomonidan mahalla ko'chalarini asfalt qilish bo'yicha so'ragan yordamlari ham hal etildi. Termiz davlat universitetining talabasi Dilnoza Aliqulova yolg'iz ona bo'lganligi sabab to'lov kontrakt pullarini to'lashga qiynalayotganligidan murojaat qildi. Unga ham ko'mak beriladigan bo'ldi. Qaramog'imda 3 yashar farzandim bor. Ham farzand ham oilani eplolmayotganligim uchun kontrakt to'lashga qiynalayotganligim sababli viloyat hokimini sayyor qabulga kelib murojaat qildim. Amaliy yordam berishdi. Kattakon rahmat. Qabul davomida har bir masala qonun doirasida hal etilishi bo'yicha murojaatchilarga tushuntirib o'tildi. Aytib o'tish joizki, murojaatchilarning aksariyat qismi uy-joy va subsidiya masalasida yordam so'rashyapti. Ammo subsidiya tizimi inson omili aralashmaydigan shaffof tizim asosida hal bo'lishi sabab bu masalada yordam so'raganlarga alohida tushuntirishlar olib borildi. Umuman olganda, qabulda ishtirok etgan barcha murojaatchilarning muammosi o'rganib chiqildi. Xalq bilan muloqotning samarali yo'li bo'lgan bunday qabullar aholi turmush sharoitini yaxshilash, ularning muammolarini imkon qadar hal etilishida muhim tadbir sanaladi.